الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh azza va jalla juma uchun qilgan sa'y harakatlarimizni inshaalloh solih amallar qatorida qabul qilsin. Bilib bilmay qilgan gunohlarimizga kafforat bo'luvchi va inshaalloh oxiratda jannatga ketishimizga sabab bo'luvchi amallardan bo'lishligini nasib qilsin. Musulmon qavm, bugun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siyratlari haqida oyatlarni o'rganamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xotimul Anbiyo, payg'ambarlarning eng oxirinchisi va inshaalloh payg'ambarlarning ichida sardori, eng ulug' bo'lgan payg'ambar Muhammad sollallohu alayhi vasallam haqida so'zlashamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlari, umuman hayotlarini oladigan bo'lsak, bizlarning umrimizning oxirigacha va to oxiratgacha bo'lgan musulmonlar uchun ibrat bo'ladigan narsa bo'ladi. Hozirgi kundagi mana internet rivojlanishi bilan, butun ma'lumotlar, informatsiya ko'p chiqishligi bilan hozir Yevropa millatlarida, islom dini zaif bo'lgan joylarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganishlik bilan dinga kiradilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotini o'rganishlik bilan islom dinini taniyaptilar. Sababiki unga bir kamchilik taqadigan yeri yo'qda. Ular o'rganib, mana shu bilan dinga ta'sirlanib, dinga kiryapti. Bizlarchi, bizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida xabar bilmaymiz. Payg'ambar ekanini bilamiz, xolos. Boshqa hech qanday xabar, uni rangi ro'yi qandoq bo'lgan, boshqasi qandoq bo'lgan, hech kim hech qiziqib ko'rgan emas. Ko'rinishi qandoq bo'lgan degan savol mana bir marta tushgan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, ya odamlar, buning ko'rinishi qanday bo'lgan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Al sahobalar qandoq niygan bilasizlarmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning harakatlaridan bilganlar payg'ambarimiz alayhissalomning niyisi qandoq ekan, o'zimizcha qancha настроение si qandoq ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshiga bir musibat tushib qolganda bizlarga o'xshab ah faryod hammaga jalb qilgan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarni deganda umid bilan osmonga qaraydigan edi. Ya'ni Alloh azza va jallaga iltijo qiladigan edi qalbida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'azab qilganlarida bir marta jazabaga tushmagan ekan. Bizlarga o'xshab ayqay chuv so'kib, ana kecha barini so'kib, suvab, barini sudrab sabab emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juda qattiq g'azabi kelganini neydan bilganlarida yuzlari qizardi. Bir marta baqirib jazabaga tushgan emas. Mana shu narsalar haqida bizlar umuman bilmaymiz. Boshqa ajnabiy millatlar, boshqa millatlar, Yevropa bani, Amerika bani, ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotini kamchilik qidirib o'qiydilar, o'rganadilar ular. Shuning uchun musulmonlarning payg'ambarni xor qilamiz, sharmanda qilamiz degan niyat bilan o'rganadilar, oxiriga borguncha neydi, o'zlari islomga kirib ketadi. Ana bu'ittu li utammima makarimal axloq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedi, men yaxshi xuluqlarni kamoliga yetkazish uchun, mukammal qilish uchun undan yaxshiroq bo'lmaydi bu. Ana shuning uchun yuborildim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qaysi sohada xulqini tekshiringlar, bundan mukammali chiqmaydi. Alloh azza va jalla Ali Imron surasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida xabar beradiki, astaidu billah, laqad mannallohu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi va yuzakkihim va yuallimuhumul kitaba wal hikma va in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Alloh azza va jalla aytdi, Alloh katta yaxshilik qildi mo'minlarga. Ne bilan? O'zlarining orasidan payg'ambar tanib chiqarishlik bilan. Ya'ni odamlar aytadi, endi u payg'ambardan qiladi degan so'zlar bor. Ya bo'lmasam, agar Alloh yuborma desin, nima uchun farishta yubormagan? Payg'ambarning o'rniga, odamning o'rniga farishta yuborsa bo'lar edi, o'zining kitobi bilan, xabarlari bilan deganga olimlar deb javob beradi. Agar farishta yuborganda dinni xohlamayotganlar ne deb bahona qilar edi? Endi u farishtadan shu so'ng qiladi, bizlar farishta emasmiz. O'zimizning aramizda ham juda ko'p shundoq so'zlaydi, o'zlarini aqlamoqchi bo'ladi. Bizlar endi payg'ambar emasmizda deb qo'yadiganlar bor. Yo'q, bizlarga payg'ambar o'rishlik buyurilmagan. Bizlarga payg'ambarga o'xshashlik buyurilgan. Payg'ambarga ergashishlik buyurilgan bizlarga. Alloh azza va jalla ne deyapti? Alloh sizlar uchun juda katta yaxshilik qildi, ne bilan mehribonlik qildi. Sizlarning o'zlaring oralaringdan tanib payg'ambar chiqardi. Ul payg'ambarning sifatlari neydi? Yatlu alayhim ayatihi. Alloh azza va jalla tushirgan oyatlarni tilovat qilib beradi. Va yuzakkihim, va sizlarni tozalaydi. Neydan? Gunohlardan, ma'siyatdan, harom xuruj bo'lgan narsalardan tozalaydigan. Va yuallimuhumul kitaba, va sizlarga Qur'on kitobni o'rgatadigan, val hikma, va sizlarga hadislarni o'rgatadigan payg'ambar tushirdi Alloh azza va jalla. Vaholanki sizlar payg'ambar kelishdan oldin albatta katta zalolatda edinglar, aniq zalolatda edinglar. Zalolat neydi? Adashib. Bu oyat bir narsani isbotlaydi, musulmon jamoat. Agar bizlar payg'ambar alayhissalomga ergashmaydigan bo'lsak, Alloh azza va jalla zikr qilgan zalolatda bizlar bo'lamiz. Adashib ketishlikda, zalolatda bizlar bo'lamiz. Fatiha surasining eng oxirinchi oyatida ne deyapmiz har safar? Veladdallin. Adashganlardan qilma deyapmiz so'rayapmiz. Adashganlardan olmaslik uchun Alloh azza va jalla oyat o'qiydigan, bizlarni gunohdan tozalaydigan, kitob va hikmatni o'rgatadigan payg'ambarga ergashishligimiz bizlarni zalolatdan qutqaradigan narsa edi. Shuning uchun musulmon jamoat payg'ambarimiz alayhissalom qanday bo'lganligini bilishimiz kerak bo'ladi. Men oldingi darslarimda bir edib o'tganman. Ey musulmon, erta qishin kuni qo'limiz bo'shaladi. Ya bo'lmasam ozgina telefonni sal kamroq cho'qalasak bo'sh vaqtimiz bo'ladi. Har kuni ko'p emas, olimlar hisoblab chiqqan 18 minut o'qib qo'ysalar. 18 minut payg'ambarimiz alayhissalomning siyratini o'rganishchi har kuni o'zimizga vazifa. Ana shu narsa bizlarga kifoya bo'ladi. Bayanda bir shayxing bir darsini eshitib qoldimda, shunday edetdi. Yengil o'ylamanglar, musulmon qavm, yengil o'ylamanglar. Qabrda beriladigan 3 tona savol bor. Qabrda beriladigan 3 tona savol bor. Robbing kim? Payg'ambaring qaysi? Dining qaysi? Buni hammamiz eshitganmiz, hammamiz bilamiz. Robbing kim deganga Alloh deyishimiz kerak. Payg'ambaring qaysi deganga Muhammad alayhissalom deyishimiz kerak. Dining qaysi deganga islom deyishimiz kerak. Musulmon jamoat boya shayx ne deyapti? Buni tilda hammamiz yodlab olganmiz. O'zimizcha birinchi savol berganda taq etib tashiydigandek tayyormiz. Lekin mana qalbdagi chiqadi. Tildagi emas, qalbdagi chiqadi. Musulmon jamoat agar Alloh bizlarning qalbimizda olmaydigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom hayotimizda olmaydigan bo'lsa va islom dini bizlarning hayotimizni boshqargan bo'lmasa, bizlar uni qabrda edinmaymiz. Mana shu narsani yaxshilab qulog'imizga quyib olaylik. Yengil sanab yurganlar yengil o'ylamasinlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislaridan bilamiz. Munkar nakir farishtalarning ovozi qandaqligini bilasizlarmi? Hayotlaringda eng qattiq momaqaldiroq yuragingni o'ynatib beradigan ana shu momaqaldiroqning ovozi yomon bo'ladi. Eda faraz qilib ko'raylik, zimiston qorong'ida bir o'zing yotibsan. Hech kim yo'q. Va ovoz kelyapti. Robbing kim deb momaqaldiroqdan qattiq bo'lgan ovoz. Agar qalbimizda olmaydi bo'lsa, ul chiqmaydi. Tilimizni o'rgatmasak, qalbimizni o'rgatmasak, ul chiqmaydi. Men misol keltiraman, oyog'imizni tars etib balg'a bilan urmaganda, ya oyog'imizga bir narsa chiqib ketdi, birinchi beradigan so'zimiz neydi? Allohni yo onangni qay yeridi? Ana shunga bizlarning tilimiz o'rgandi. Mana darsni qayta-qayta yedib yotganimizning sababi mana shu. Agar Alloh azza va jalla bizlarning qalbimizda bo'lsa, payg'ambar alayhissalomning hayotini o'rganib, sunnatlariga ergashmagan bo'lsak, bizlar yedinmaymiz uni qabrda. Bu og'ir masala, og'ir savol. Damla mundaq o'tib keta salama deb yuribdilar. Yo'q, undaq o'tolmaymiz. Edag'i o'lchaklar boshqa, edag'i so'roqlar boshqa. Edag'i jag'dayat boshqa. Shuning uchun musulmon qavm hali ham bo'lsa debman. Payg'ambar alayhissalom eng ulug' payg'ambar bo'lgan. Payg'ambarlarning nisi bo'lgan, imomi bo'lgan. Ana shu kishining hayoti haqida hech narsa bilmaymiz. Otasi haqida, onasi haqida, amakilari kimlar bo'lgan va qandaq dinni tarqatgan bir odam hozir Yevropa va Amerika dunyo olimlari qoyil qolyapti. Kambag'al bo'lgan yolg'iz bir odam dunyo tarixini shunchalik darajada o'zgartirgan. Uning uchun buyuk daho bo'lish kerak. Ana shunda neni bilamiz? Ana shu kishi haqida ne bilamiz? Qaysi bir sunnatini bilamiz? Allah Azze ve Celle Ali İmran surasının 31. Ayetinde haber verir ki: Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne etti? Ey Muhammed! Ha, mana shu yerda kimdan so'raylik, kimdan so'rashni qat'iy nazar. Allohni yaxshi ko'rasiz, yaxshi ko'raman deymiz. Allohni yaxshi ko'raman deb hammamiz aytamiz. Ha, Allohni yaxshi ko'raman. Lekin Allah Azze ve Celle ne etti? Allohni yaxshi ko'raman deb aytganlarga ayt, ey Muhammad! Qul in kuntum tuhibbunalloh. Agar sizlar haqiqatan Allohni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, fattabi'uni. Menga ergashinglar dedi. Bizler Allah'ını yaxshi ko'rishligimizni, muhabbatimizni ne bilan isbotlaymiz ekan? Payg'ambar alayhissalomga ergashishlik bilan isbotlaymiz. Millionerlarga emas, boylarga emas, obro'liqlarga emas, payg'ambar alayhissalomga ergashishimiz bilan musulmon jamoat hayotimizda qaysi sohasida qancha marta payg'ambar alayhissalomga ergashganligimizni o'zimiz har birimiz tekshirib chiqishimiz kerak. Qaysi narsada payg'ambar alayhissalomga ergashdik? Oila muomalasida, qo'shni bilan muomalada, qaysi bir yerda payg'ambar alayhissalomga ergashdik? Alloh azza va jalla Qur'onda nima aytdi? Fattabi'uni. Manga ergash deb ayt. Shunda Alloh azza va jalla yuhibbukum. Alloh shunda sizlarni yaxshi ko'radi. Bizlarni Alloh yaxshi ko'rishi uchun payg'ambar alayhissalomga ergashishimiz kerak. Allah azza va jalla Qur'onda yana ne dedi? Estaizu billah ati'ulloha va ati'ur rasul va la tubtilu a'malakum. Allohga bo'ysuninglar, itoat qilinglar va payg'ambarga itoat qilinglar, amallaringni yo'qqa chiqarib bermanglar. Bu juda xavfli oyat. Musulmon jamoat bizlar yig'inlarni yetib yotibmiz, o'likdan keyin oladigan to'ylarni yetib yotibmiz. Bir to'xtab o'ylab qo'yaqchi, kimga ergashyapmiz hayotimizda? Farzand tarbiyasida, ayol tarbiyasida, ya kelinlar bilan o'layotgan muomalada kimga ergashyapmiz? Agar bizlar payg'ambar alayhissalomga va Allohga itoat qilib, payg'ambarga itoat, payg'ambarga ergashmayotgan bo'lsak, bizlarning amallarimiz habat bo'lib ketadi. Yo'qqa chiqadi. Mana shu sohada shariat ne deydi, din ne deydi? Diğer marta surishtirib ko'rganmiz, hozir men WhatsApp'im bir qancha kelinlaring голосовой bilan to'lib ketdi. Musulmon jamoat neydi? Qaynasining, qayinbekalarning qilayotgan zulmi bilan. Mana shu narsaga ergashyapmiz bizlar. Yuhibbukumullohu. Shunda sizlarni Alloh yaxshi ko'radi va yaghfir lakum zunubakum. Ana shunda sizlarning neyladi? Gunohlaring shunda kechiriladi. Alloh bizlarni yaxshi ko'rishligi uchun va bizlarning gunohlarimizni kechirishligi uchun bizlar kimga? Payg'ambar alayhissalomga ergashishimiz kerak. Buning uchun payg'ambar alayhissalomning hayotini bilishimiz kerak. Payg'ambar alayhissalomning siyratini o'qishligimiz kerak. Vallohu g'afurur rahim. Eslaringdan chiqmasin. Alloh mehribon kechiruvchi. Musulmon jamoat bizlar kech qolganimiz yo'q, Allohim kechirmagan. Bizlar tirik ekanmiz, g'iriltaq kamagan ekan, o'lim g'iriltog'i kamagan ekan. Ma'lam yuqorg'ir deb kelgan. G'iriltaq kamagan ekan, bizlar kech qolganimiz yo'q. Bizlar hali mumkinchiligimiz bor. Shuning uchun Alloh azza va jalla mana yerda o'tirib mana shuni eshitishni nasib qilayotgan chiqar. Faqat bizlardan neydi? Mana shunga eshitishlik, itoat qilishlik, amal qilishlik. Ahzab surasining 21 oyatida Alloh azza va jalla xabar beradiki: Estaizu billah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakaralloha katira. Allah azza va jalla aytdi, payg'ambarda sizlar uchun juda ko'p ibratlar bor deydi. Oladigan, o'rganadigan, amal qiladigan juda ko'p ibratlar bor sizlarga payg'ambarda. Liman kana yarjulloha. Kimda kim Allohning roziligini istagan bo'lsa, kimda kim Allohning yuzini istagan bo'lsa, kimda kim Allohning rahmatini istagan bo'lsa, payg'ambar alayhissalomda ibratlar bor. Shuni anglang. Va yawmal axir, oxirat kuni bir yaxshilik xohlayotgan bo'lsa deydi. Allohning roziligini va oxirat kuni bir yaxshilik xohlayotgan bo'ladigan bo'lsa, payg'ambar alayhissalomda ibratlarni o'rgangan. Va zakaralloha kaseera. Va ular kimlardi? Allohni ko'p zikr qildi. Musulmon jamoat, shuning uchun o'rganishimiz kerak. Sahobalar payg'ambar alayhissalomning har bir harakatini, hatta harakatini juda qattiq o'rgangan. Hattoki bir sahobadan so'raganda Anas ibn Malik bo'lu kerak, vallohu alam, so'ralgan ne deb, payg'ambarimiz alayhissalom soqollarda oq tuk bormaydi degan. Soqollarga oq tushgan degan vaqtda ya 17 dona, o ya 18 dona dedi. Qaranglar, a? Payg'ambar alayhissalomning soqolidagi oq tukning sonini bilgan. Ba'zi bir hadislarda 20 gacha yetdi deb kelgan. Lekin qaranglar, qanday e'tibor qilgan payg'ambar alayhissalomga. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu safarga chiqqan vaqtda tunda o'tirgan to'lin oy bo'lgan shu kuni. Oy to'liq bir chiroyli qilib yoritib turganda payg'ambarimiz alayhissalom bilan yonma-yon o'tirib bir oyga qaragan, bir payg'ambarimizga qaragan, bir oyga qaragan. Ya Abu Bakr nig'laysiz degan, ya Rasululloh, men oyni chiroylik desam, sizning chehrangiz oydan ham chiroyli ekan. Men shu egovga qarayapman. Oy rosa yorug' bo'lib chiroyli bo'lib turganda ne dedi? Sizning chehrangiz oydan yorug' ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir xatti harakatini o'rganganlar ular. Sababi neydi? Mana oyatlarni ular haqiqiy mukammal tushungan. Bizlar qabrda 3 savolga bersak, javob bersak, bo'ldi, o'tib ketamiz deymiz. Musulmon jamoat yo'q. Bu ham sanayapmiz. Juda kam sanayapmiz. Faman rag'iba an sunnati falaysa minni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kimda kim mening sunnatimdan yuz o'girdi, bizlardan emas dedi. Mendan emas dedi. Musulmon jamoat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday sunnatlar qilgan, ana shularni o'rganishimiz kerak. Amallarda, namozda, tahoratda, ya bo'lmasam neydi, hayotda, uylarda, ahli oilalar bilan bo'lgan muomalada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ahli oilalarga qilgan muomalani bizlar o'rganishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak va amal qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarga ham g'azab qilmaganda. Odat sharifalardan qaranglar, bizlarda anav men bor yo'g'imni boya anav yosh kelinlar erga tegayotgan qizlarni deb anav qiladi, jalb qiladi, damla men bor yo'g'im ma'lum anav emas. Uning uchun baribir uyga kiradi, chiqadi, manga umuman e'tibor bermaydi deb jalb qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bahamdat namozidan keyin qanday qilgandi? Sahobalar bilan o'tirgan. Sahobalar bilan kun chiqquncha o'tirib, kun chiqqandan keyin zuha namozini o'qib, o'rnidan turib ayollaring hammasining uyina bir-bir kirib chiqdi. Hamma ayolninkiga kirib chiqdi. Azonda bir marta. Asr namozidan keyinchi, asr namozidan keyin qaytadan xuddi shundoq yana bir ayollarni aralab. Aysha radhiyallohu anha aytganki, asr namozidan keyin kirib har bir ayol bilan suhbatlab chiqadi. Acha kirib yaxshidan amonasini o'tiribsizlar emas. Har bir ayoli bilan suhbatlashib chiqadi. Payg'ambarimiz alayhissalom ayollarga bo'lgan muomala juda ajoyib muomala. Bir kuni Aysha radhiyallohu anhaning uylarida o'tirganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hafsa onamizdan, Hafsa onamiz yoshi katta ayol edi. Hafsa onamizdan bir shirin taom kirdi, ovqat kirdi. Aysha radhiyallohu Hafsa onamiz juda ovqatni shirin qiladigan edi. Tarix anonda xabarlarda kelishicha. Shunda Aysha onamiz rashk qo'zib ketdi-da, juda qizg'anib ketdi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Menkida olgan vaqtda ne deb ovqat kirgizadi deb ajiz. Men uyimda o'tirgan vaqtda ne uchun ul ovqat kirgizish kerak deb ajiz chiqib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirgan edi, yolg'iz emas edi. Yanida boshqa sahobalar, musulmonlar bor edi. Aysha radhiyallohu anha g'azab shunchalik qo'zib ketdi-da, boyag'ini qazida taboqni tarilkanini deymiz, idishi bilan olib chirqadi. Idishi davolga tagdi, ovqat to'kildi, idish sindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turib tartib berdi. Yo'q. Jilmaydi dag'i dedi. Aysham juda rashk qilyapti bugun dedi. Rashk qo'zib ketdi dedi. Ayshaga qarab dedi, "Ey Aysha" dedi. Idishga idish qaytarasan, ovqatga ovqat qaytarasan. Bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Sen meni mana o'rtoqlarimga oltay oyoqqa siqiding, yerga urding, ana undaq hech narsa yo'q. Ayollar bilan o'g'il muomalani qaranglar. Aysham bugun juda rashk qo'zib ketdi-da dedi. Ey Aysha, idishiga idish, ovqatiga ovqat qaytarasan bu. Boshqa anaqa o'tga yo'q. Bizlarda hozir ajrashayotganlar ayoli so'ng qo'l bilan choy bergani uchun ajrashadi. Ana shuni bahona qilayotganlar bor musulmon jamoat. Ne degan maydalashib ketganmiz? Kulgin qistaydi, birinchi eshitganda kulgin qis, men ishonganim yo'q. Ana shu oilani yarashtirish uchun borganda men shuni eshitib hayron qoldim. Payg'ambarimiz alayhissalomga ergashlik mana shu bir kuni ayollardan xafa bo'lgan vaqtda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ne dedi urush tashirni ana checha qilib yo'q ne dedi sizlar men qalbimni ranjitdinglar dedi xolos. Acınganım yo'q, baqirganim yo'q, urushganim yo'q. Mana shu bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xulq ahli oila bilan. Hozir men buni yetib yotganim musulmon jamoat Anında Kazakistan'ımızda 80%'ten ko'p oilalar ajrashib ketgan ekan. Nima uchun o'rganmasga payg'ambarimiz alayhissalom xulqi? Nima uchun qizlarimizga o'rganmasga onalarimizning xulqini? Mana shu narsa emasmi bizlarni tarbiyalaydigan, bizlarni to'xtatish kerak bo'lgan narsa mana shu narsa emasmi? Qachon payg'ambar alayhissalomga ergashmaymiz ekan, Alloh bizlarni yaxshi ko'rmaydi va kechirmaydi. Qachon payg'ambar alayhissalomga ergashmaymiz ekan, bizlarning miydi dindagi qadamimiz kattaymaydi. Namoz o'qiyapmi deb borib kelaveramiz xolos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'azab qilgan emas, kechiruvchi odam bo'lgan, hattoki dushmanlari hayron qolgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kechiruvchi. Dushmanlari payg'ambarimizni o'ldiraman deb kelgan qancha odam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muomalasiga dinga kirgan. Mehribon, xush muomala, uning hammasini yedib bo'lolmaymiz. Payg'ambarimiz bilan tarixda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan sherik bo'lgan bir bir odam payg'ambarimizning ustini jalb qilmagan ekan. Qancha savdolarda, savdo sotiqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarz bergan ham, qarz so'rab olgan ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sotib olgan ham, sotib bergan ham. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam anani deymiz, bo'lib to'lash savdosini bo'lib to'lashga sotib olgan ham, sotib bergan ham. Ya'ni hamma sohada odamlar bilan muomalada bo'lgan. Lekin payg'ambarimiz alayhissalom bilan sherik bo'lganlarning hammasi bir og'izdan ne degandi? Ya Rasululloh, sizdaq sherik topganim yo'q dedi. Buni endi payg'ambar bo'lgan so'ng bo'lsa, payg'ambar bo'lishlikdan oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng omonatdor hisoblangan Muhammad Amin degan laqab bo'lgan. Bizlar hozir shunaqa omonatdormizmi? Ikki og'aynini yarashtirolmaymiz. Bir ata-onadan tug'ilgan, bir uyda o'sgan ikki og'aynini yarashtirolmayapmiz. Sababi neydi? Biri to'yga ketganda kelinmay qolibdi to'yga. Mana bahona qilayotgan narsamiz.